ma'rif orqali millatni kuchlantirish bizning chiqish yo'limiz. Almasaji. Ma'rif tarbiyalash va tarbiyalanish jarayonidan tarkib topgan. İnsanning ma'naviyatini yuksaltirib, tafakkurini qanotlantiradigan, kishilik hayotni taraqqiyotga, gullanishga elib boradigan ijtimoiy jarayon bo'lish sifati bilan ma'rif yana astoydillikni va izchillikni qattiq talab qiladigan ro'yi binokorlikdir. Ma'rifning natijasi darhalla bir qancha yildimi ko'rilmasligi mumkin. Biroq uning chetilish doirasi nihoyatda keng, ta'siri zo'r. Shu sababdan uning ijobiy ta'siri ko'rilganda bir davlatni, bir millatni kuchlantirayotgandek qudratga ega bo'ladi. Aksicha mag'lub bo'lgan ma'rif bir millatni vayron qiladi. Xitoy tajovuzchilari Uyg'urlar tarixdan beri yashab kelgan go'har zamin, Sharq Turkistonni mangulik o'zlarining qilib olish uchun bu zaminning haqdorlari bo'lgan Uyg'ur, Qozoq millatlarini millat gavdisi bilan yo'qotish va talto'kis assimilyatsiya qilib xitoylashtirish uchun irqiy qirg'inchilik va assimilyatsiya qilish siyosatini yuqori do'lqinga ko'tardi. Yig'ishtirishga tegishli bo'lganlarning hammasini yig'ishtirish, birinimi to'rdan tushirib qo'ymaslik, qilchimi rayim qilmaslik siyosatlarini yurgizib 2017 yilning boshlaridan 2019 yilning oxirlarigacha Uyg'ur xalqining sarxillar qatlamiga mansub bo'lgan 3 milliondan ortiq kishini tutqun qilib, turmalarga va jazo lagerlariga qamadi. Dahshatlik qiyin qistoq, odam chidg'isiz nazarband qilish, jismoniy va ma'naviy jihatdan sundirish usullarini qo'llanib, bir qismini o'ltirdi, bir qismini ichkari Xitoy turmalariga yo'tkab, izdiraksiz yo'q qildi. Yana bir qismlarini qiynash va azobdan asliga kelolmagidek darajaga yetkazib, qorong'u zindonlik turmalarga baqivanda qildi. Bu jarayonda xalqimizning eng hurmatli kishilari, yurtboshlari, diniy ulamolarimiz, jamoat arboblari, o'qituvchilar, olimlar, mutaxassislar, yozuvchilar, shoirlar, donglik savdogar, korxonachilar qatorliq Uyg'ur sarxillari dahshatlik zarbaga uchrab, irqiy qirg'inchilikning asosliq nishoni bo'ldi. Xitoy tajovuzchilari bu orqali Uyg'ur xalqini sarkisiz, boshsiz, tarbiyasiz qoldirib, sarxillardan juda bo'lgan, milliy ruhi tunjiqqan, umurtqisi ezilgan millatga aylantirishga boshladi. Bu irqiy qirg'inchilikning dahshatlik zarbasida xalqimiz necha 10 yillab asliga kelolmagudak darajada ziyonkashlikka uchirdi. Bu ziyonkashlik oldi bilan ma'rifda va shu ma'rifda yetishib chiqqan sarxillarimizning dahshatlik zarbiga uchrab yo'q qilinishida ko'rildi. Tarixdan beri nurg'un cheklama va ziyonkashliklar tufayli milliy ruh bilan sug'urilgan Uyg'ur ma'rifini yo'lga qo'ya olmagan edik. Endilikda mustamlika ma'rifidagi Uyg'ur tillik maktablar butunlay yo'q qilinib, mustamlika ma'rifi ichida atalmish Uyg'ur ma'rifi deb nom berilgan Uyg'ur tilida o'qitishmi yo'q qilindi. Bir millat taraqqiyotining vultishi ma'rifdir. Ma'rifga ko'ngil bo'lgan, ma'arifi taraqqiy qilgan millat har jihatdan taraqqiy qilib qudrat topadi. Aksicha ma'rifga ahamiyat bermagan, o'z millatining ma'rif yo'lini topolmagan, ma'rifi mag'lub bo'lgan millat vayronchilik, parakandichilik ko'chasidan chiqolmaydi. Xitoy tajovuzchilari buni yaxshi bilganligi uchun boshdan oxir bizning ma'rifimizni tizginlab, har jihatdan bo'g'ib, qirqib keldi. Aramizda sotqin munofiqlarni yetishtirib, ularning aktiv qo'llashi bilan qo'shtillik ma'rifni yo'lga qo'yib, til yeziqimizni qatordan chiqarish uchun zamin hozirladi. Shuning bilan ancha uzoq o'tmay Sharq Turkistondagi mustamlika ma'rifda atalmish Uyg'ur ma'rifi deb atalgan Uyg'ur tillik maktablarda Uyg'ur yeziqi va Uyg'ur tili amaldan qoldirildi. Uyg'ur o'qituvchilar aglakdan o'tkazilib, sapdan chiqarildi.
hozir vatanimiz Sharq Turkistonda ilgirgidek ba'zi yo'choq va imkoniyatlardan foydalanib, milliy ruhni tarbiyalash va tarbiyalanishdan ig'iz echish mumkin emas. Xitoy tajovuzchilari Uyg'urning avlodlarini Xitoycha til bilan, kommunistik ruh bilan xitoylashtirib tarbiyalayotdi. Muajiratdagi Uyg'urlarning farzandlari bo'lsa, shu o'zlari turayotgan davlatlardagi maktablarda tarbiyalanib, xushal-xuramlik ichida rozimanlik bilan o'zligidan gaplashyotdi. Bu bizning kelgusimizni tumanlashtiradigan ochiq reallik. Shunga hozirgi muhim va jiddiy masala muajiratda Uyg'ur ma'rifini qandoq yo'lga qo'yish, avlodlarimizni qandoq qilib mustaqillik ko'rishimizga layoqatli qilib tarbiyalash masalasi bo'lib qoldi. Bu yozmada hozircha faqat Turkiyada yashayotgan Uyg'urlarning amaliy ahvoliga asosan Uyg'ur ma'rifini qandoq yo'lga qo'yish haqida fikr yurgiziladi. Turkiyadagi Uyg'urlarning soni boshqa davlatlarga qaraganda ko'proq. Uyg'ur o'quvchilarning ko'pchiligi turk maktablarida o'qiydi. Shaxslar tarafidan Uyg'ur tillik maktablar ochilgan bo'lsa-mu, bu xil maktablardagi o'quvchilar yuqori o'rlab o'qishni davomlashtirishda, yanala turk maktablarida davom etishdan boshqa yo'l yo'q. Uyg'urcha o'qitishda bir qancha nusxa elifba kitobi va til adabiyot kitobi nashr qilingan bo'lsa-mu, lekin birlikka kelgan o'qitish programmasi va birlikka kelgan darslik kitoblarimiz texi o'ttirg'i chiqmadi. O'qituvchilar qo'shuni muntazamlashmagan ojiz holatda turmoqda. Iqtisodiy jihatda doim ko'rilib turadigan rasxod yetishmaslik, maktab ochganlarning qo'l putini tushab, pasib holatga tushirib qo'yadigan ahvollar doim ko'rilib turdi. Buningdan boshqa bir necha o'rinda Uyg'ur o'quvchilar uchun Qur'on o'rganish kurslari ochilgan bo'lsa-mu, ba'zilarining sharoiti ancha yaxshi emas, ba'zilari xeyli yaxshi sharoitga ega bo'lsa-mu, o'qituvchi va o'quvchilari to'liq emas. Maktablarning munosabatlik boshqa maktablar bilan bo'lgan bog'lanishi, o'quvchilarning o'qish bitirgandan keyin yuqori o'rlab o'qish masalalari ko'ngildagidek bo'lmaydigan ahvollar mavjud bo'lib turmoqda. Buningga o'xshash bizning astoydil o'ylanib, astoydil tekshirib tadqiq qilishimizga arziydigan masalalar oz emas. Bularni mas'uliyatchanlik bilan o'tirg'i qo'yib, hal qilishning muvofiq yo'llari ustida izdinish, muajiratdagi Uyg'ur ma'rifining yo'lini tepish, ma'rifning tekshirilishdagi sog'lom taraqqiyot uchun intayin foydali. Bu orqali Uyg'ur jamoatining umum sapasini yuqori ko'tarish maqsadiga yetkili bo'ladi. Yaqinda Sharq Turkiston tadqiqot vaqfi, Uyg'ur ilm madaniyat tadqiqot vaqfi va Sutuq Bug'raxon ma'rif vaqflari birlashib, milliy ong va milliy ruhni yetildirib, ko'chmanlik hayotda Uyg'ur o'quvchilarning o'zlarining milliy kimligidan asta-asta yiroqlashishdek reallikning oldini olish uchun oldingi qatordagi o'quvchilardan tanlab o'qish mukofoti berish, chiqimini ko'tarib, maxsus kurslarda tarbiyalash, qarallik, maxsus temalarda doklad uyushtirish, kitob o'qishga yetaklash va dala faoliyatiga tashkillashdek milliy ruhda tarbiyalash maqsad qilingan to'liqlama milliy ma'rif tarbiyasi, umid tarbiyalash programmasini o'ttirg'i qo'ydi. Bu muajiratda Uyg'ur ma'rifining yo'lini tepish, Uyg'ur ma'rifini yo'lga qo'yib, avlodlarimizga ega chiqish yo'lida elingan bo'sish xarakterlik qadam bo'ldi. Chunki bizning chet eldagi soni oz bo'lgan bolalarimizni universal taraqqiy qildirish, muhim iqtidorga ega qilish orqali sonimizning ozligini supatimizning yuksakligi bilan to'liqlashdan boshqa yo'limiz yo'q edi. Shunga vaqtni o'tkazmaslik uchun bir tarafdan izlanib, bir tarafdan ishlashimiz lozim edi. Bu nihoyatda joyida va ahamiyatlik bo'lgan qo'zg'alish bo'ldi. Tushunishimcha, muajiratda Uyg'ur ma'rifini yo'lga qo'yishda oldi bilan oila tarbiyasi bilan maktab tarbiyasini birlashtirish, turk maktablarida o'qiyotgan Uyg'ur o'quvchilarga turk ma'rifiga yondashgan holda Uyg'urcha sinf yoki maxsus kurslarni tashkillab,
milliy ong va o'zlik tarbiyasini yo'lga qo'yish, qolaylik sharoitlardan foydalanib, turk maktablarida Uyg'urcha ismina sinflari ta'sis qilib, sistemalashgan Uyg'ur adabiyot darsliklari ham Uyg'ur tarixiy darsliklarini o'qitishni ishga oshirish umid tarbiyalash programmasining qadam bosqichlari edi. Bundaq qilganda har qaysi davlatlarda boshqa tillarda o'qiyotgan o'quvchilarning ijtimoiy sharoit ta'sirida asta-asta o'zligidan yotlashish ahvolining oldini olg'ili bo'ladi. Başlangıç məktəbdən to'liq o'ttir maktabgacha bo'lgan asosiy ma'rifda o'qiyotgan o'quvchilarning atrofliq tarbiyalanishiga ahamiyat berish, o'quvchilarda milliy ong yetildirish va asosiy bilim darslarini puxta o'zlashtirib, yuqori sifat va oldingi qatorga o'tarlaydigan iqtidor yetildirishga yordam beradi. Umid tarbiyalash programmasida muajiratda Uyg'ur o'quvchilar sonining oz bo'lishidek yetishmaslikni sifat yuksakligi yaratish orqali to'liqlash, million odam qiladigan ishni bir odam qila oladigan ixtisos egallarini yetishtirib, rekord yaratish shuari o'tirg'i qo'yilib, muajiratdagi Uyg'ur ma'rifining maqsad va nishoni bir qadar oydinlashtirildi. Buning uchun başlangıç maktabdan oliy maktabgacha va hatto doktor, professor bo'lib yetishib chiqquchi bo'lgan jarayonlarda o'quvchilarga boshdan oxir ega bo'lish, ya'ni ularga bo'lgan iqtisodiy yordamni va ta'lim tarbiyani qadam bosqichli holda oxirga yetkazishga to'g'ri keladi. Bu xizmatlarning natijalik bo'lishida kasbiy xodimlar bilan moliya masalasi asosiy o'rinni egallaydi. Buning uchun meningcha tövendikidek muassasalar ta'sis qilinishi va ma'rifni qo'llab-quvvatlashga umumiy xalq safarbar qilinishi zarur deb qarayman. Birinchi, ma'rif xizmatiga yetakchilik qiladigan Uyg'ur ma'rifi komiteti, ya'ni vaqfisi ta'sis qilinishi lozim. Buning hayatlari kasbiy xodim bo'lishi, har qaysi tashkilotlar e'tirof qiladigan vakil xarakterli xodimlardan tashkil topgan bo'lishi lozim. Ikkinchi, ma'rifni iqtisodiy jihatdan kafolatlantirish uchun Uyg'ur ma'rif fondi ta'sis qilinib, ma'rifning butun rasxod chiqimlarini hal qila oladigan darajaga yetkazilishi kerak. Uchinchi, muajiratdagi har bir Uyg'ur ma'rifi uchun Uyg'ur ma'rif fondiga har oyda muvofiq miqdorda badal puli to'lashni yo'lga qo'yib, buni Uyg'urlik salohiyat bilan har qanday ish bajarishning oldingi sharti qilish lozim. Muajiratda Uyg'ur ma'rifini yo'lga qo'yish va uni astoydil izchillashtirish uchun oldi bilan yetakchilik qilish va boshqarishni markazlashtirishga, tashkiliy apparatlarni muqimlashtirishga, sistemalashtirishga to'g'ri keladi. Agar undaq bo'lmasa, bu xizmatning planchanligiga, izchilligiga, uzun muddatligiga kapolatlik qilg'in bo'lmaydi. Shunglashqa Uyg'ur ma'rifi komitetini qurish, Uyg'ur ma'rif fondini ro'yobga chiqarish hozirgi ahvolda shartsiz zaruriyatdir. Uyg'ur ma'rif fondini ro'yobga chiqarishda badal puli yig'ish, xayr ehson qabul qilish, munosabatlik yerlik organlarning yordamini qabul qilish qatorliq usullarni qo'llansak bo'ladi. Turkiyadagi Uyg'urlarning umumiy sonini 50 ming deb mo'lcharlaganda her ayda kishi beshidan 20 liradan badal pul yig'ilsa, bir ayda 1 million lira pul yig'iladi. Vatanparvar saxovatchilardan keladigan pulni oz deganda 1 million lira deb hisoblasak, ayda 2 million lira bo'ladi. Bu pul tövara xarajat bilan xamchot qilinganda muassasalarning rasxodlariga, 90 nafar o'qituvchi va kasbiy xodimning maoshiga, 2000 nafardan ortiq o'quvchiga iqtisodiy yordam berishga yetib qoladi. Ish shundoq boshlansa, keyincha bu iqin cho'ngiydi. Albatta, Alloh xolisa. Bizdagi mumkinchilik va imkoniyatlarni meningcha mushundaroq mo'lcharlaganimiz yaxshiroq. Albatta bu sonni qo'lga keltirish ancha oson emas. Lekin buning uchun tirishchanlik ko'rsatamiz. Sababini qilsak, tirishchanlik ko'rsatsak, cho'qim amalga oshira olamiz. Biz da'vatgan milliy ruh, ona yurtni, vatanni so'yish,
millatning erkinligini, ar-nomusini, g'ururini, milliy qadriyatlarini qadrlash va uni jon tikib qo'g'dashdan iboratdir. Biz davatgan milliy ruh, milliy manfaatni hammaning oldiga qo'yib, bir niyat, bir dil bilan ittifoq bo'lish, keng birlik sap tuzib, Xitoy tajovuzchilariga qarshi turish, vatanimiz Sharq Turkistonning mustaqilligini asliga keltirish, vatanni ozod qilish demakdir. Muajiratdagi ta'lim tarbiyaga va tashviqotga mundaq milliy ruhni singdirishga ahamiyat berish mustaqillik ko'rishimizning eng oldingi shartidir. Muajiratda oila tarbiyasi bilan boshlang'ich maktab ma'rifini moslashtirib, yo'lga qo'yish va buni muntazamlashtirib, oldingi qatordagi xizmat yuksakligida tunish, milliy ruhni yetildirishning asosi ta'lim tarbiyadagi eng muhim masala muntazamlashgan sifatlik o'quvchilar qo'shinini barpo qilishdir. Muajiratdagi Uyg'ur ma'rifini tarqoq holda o'z oldiga maktab ichib, avlodlarni tarbiyalash bilan shug'ullanayotgan fidokor o'qituvchilarning ishi yoki bumi bir pul tepishning yo'li deb qarab, yordamsiz, yulaksiz tashlab qo'yish to'g'ri emas. Ularni markazlashtirib, muntazamlashtirish, kuchlik va yetarlik iqtisodiy manbaga ega qilish lozim. Kerak bo'lsa, xayr-saxovat o'rinlarining mablag' yordamini Uyg'ur ma'rif fondiga yuzlantirish kerak. Agar avlodlarimizda Uyg'ur ro'yini yetildirishni muhim xizmat qatorida tutmasak, har qaysi davlatlarda o'z ixtiyorligimiz bilan assimilyatsiya bo'lish yo'liga qarab mangan bo'lamiz. Mustaqillik da'voyimiz egisiz qoladi. Shunglashqa muajiratda Uyg'ur ma'rifining yo'lini tepish va uni to'g'ri yo'lga qo'yish, astoydillik bilan izchillashtirish biz cho'qim mengishga tegishlik yo'l. Biz faqat mush yo'l orqali o'zimizni isloh qilish, har soha bo'yicha tarbiyalanib yetishib chiqish maqsadiga yeta olamiz. Biz faqat ma'rif orqali kuchlik bo'la olamiz. Bizga keraklik oliy ma'lumotliq o'qituvchilar, siyosiy arboblar, tashkilotchilar, harbiy qo'mondonlar, har soha mutaxassislari, ilm-fan xodimlari hammasi faqat ma'rif sohasida tarbiyalanib yetishib chiqadi. Avangardlar bo'ladi. Agar ular maktablarda o'qish jarayonida milliy ruhga to'yinib bilim olsa, Uyg'urning sarxillari, o'qimishliklari, yetakchilari, avangardlar bo'ladi. Milliy ruhga to'yinmasa, Uyg'ur ro'yi yetilmagan, Uyg'urga asqatmaydigan, nomda Uyg'ur ziyoli bo'ladi. Bu yerdagi muhim masala muajiratda o'qiyotgan Uyg'ur o'quvchilarga qanday qilib milliy ruhni singdirib tarbiyalash masalasidir. Shunglashqa bu masalaga alohida ahamiyat berishga, davomli izlanib, o'zliksiz tirishchanlik ko'rsatishimizga to'g'ri keladi. Uyg'ur ma'rifini yo'lga qo'yishda muntazamlashgan kasbiy xodimlar va o'qituvchilar qo'shinini qurib chiqish masalasi bu xizmatni muvaffaqiyatli elib berishdagi halqiliq masala. Bu masalani unumli holda hal qilishda iqtisod muhim rol o'ynaydi. Kasbiy xodimlar va o'qituvchilarga beriladigan ish haqqi boshqa o'rinlardagi ish haqqi bilan teng bo'lishi yoki uningdan yuqoriroq bo'lishi kerak. Shundaq bo'lganda bu qo'shinning tarkibi to'liq, sifatli va muvofiq, o'rni muqim bo'lishni ishga oshirg'ili bo'ladi. Bu masala Uyg'ur ma'rif fondini ishga oshirishdagi muvaffaqiyatlarimizga bog'liq bo'ladi. Hozir Uyg'ur tillik maktablarni ichib, o'qitish elib berayotgan maktab yetakchilari Uyg'ur o'quvchilarning xizmatlarini ishlayotgan vaqtda dernaklar muajiratdagi Uyg'ur ma'rifining yadroliq kuchi hisoblanadi. Ular qancha yildan beri bu kasb bilan shug'ullanib, oz bo'lmagan natija, hosilotlarni yoritib, ma'lum tajriba saboqlarga ega bo'ldi. Ma'rif xizmatini ilgari surish orqali ularning sepini to'liqlashimiz, darsliklarni to'liqlab, birlikka keltirishimiz, sistemalashgan, programmalashgan darajaga ko'tarishimiz lozim. Ularni o'qitishda mablag'dan bo'yin qisib qolmaydigan darajaga yetkazishimiz lozim. Bu yana Uyg'ur ma'rif fondini yo'lga qo'yishdagi muvaffaqiyatlarimizga bog'liq bo'ladi. Demak, Uyg'ur ma'rif fondi muajiratda Uyg'ur ma'rifini yo'lga qo'yish va uni taraqqiy qildirishning iqtisodiy asosi.
agar Uyg'ur Ma'rif fondini yaxshi yo'lga qo'ya olmasak, muajiratda Uyg'ur ma'rifini yo'lga qo'yish va uni taraqqiy qildirish mangdamda qiyinchilik va to'salg'ularga duch keladi. Shunglashqa muajiratdagi har bir Uyg'ur Ma'rif fondini qo'llab-quvvatlashni o'zining vijdoniy burchi deb tonishi, vatanning mustaqillik ko'rishiga kuch qo'shyapman deb qarashi lozim. Masalaga mushundoq yuksaklikda qaraganda, ondan bu ish vujudga chiqadi. Bu yozmada o'tirg'i qo'yganlarim muajiratda Uyg'ur ma'rifini yo'lga qo'yish to'g'risidagi dastlabki fikr qarashlarim. Balkim tekshirib tadqiq qilishimning atrofliq bo'lmasligi tufaylidan qarashlarimning joyida bo'lmagan taraflari bo'lishi tabiiy. Shunglashqa qarindoshlarimizning tuzitib to'liqlashini, yangi mazmun takliflar bilan beyitishni umid qilaman. Hammamiz bu masalaga ko'ngil bo'layli, bu haqda boshqa turayli, izdanayli, fikrlashayli, o'zaro yordamlashayli, non tegadigan ishni qilishayli. Qarindoshlarimning bu yozmani ham bakrlab qo'yishini tuvanchilik bilan so'rayman. Almasaji 2021 yili 19 avgust